Atlas asrlar osha markaziy osiyolik ayollar sevib kiyadigan matolardan biri bo'lib kelgan. Chinning Xutan viloyati o'z atlasi bilan mashhur. Atlasni boshqa matolardan ko'ra yengilligi va nafisligi uchun sevadilar. Mat Tursun Islomning oilasi 50 yildan beri atlas to'qish bilan shug'ullanadi. Atlasning asosiy o'lcham jing ipakda bo'lish. Atlas uchun yuqori sifatli tola kerak. Sifati past toladan atlas chiqmaydi. Ipakda ishlangan atlas loyiqasiz atlas hisoblanadi. Yuqori sifatli tolani tayyorlashning o'zi ham mashaqqatli mehnatni talab etadi. Bu bilan hozirda Mat Tursunning o'g'li shug'ullanmoqda. 6-7 yosh vaqtlaridan tortib uni 6-7 yoshligidan bu ishga o'rgatganman. Mashg'ul bo'lib, yordamlashtirib, ayda yusib kelganlik. Tola tayyor bo'lgandan keyingi ish atlas gulini chizishdir. Hammasi qo'lda. Har bir nuqtasi ustida qunt bilan ishlash lozim. Qallamda piyolalar. Avval tasavvurimda naqsh chizaman, keyin uni matoga tushiraman. Mat Tursunning aytishicha, atlas qadimiy mato bo'lsa ham, ayollar ust boshini hamisha zamonaviylashtirib, o'zgargani uchun gul va naqshlarni ham muttasil ravishda yangi jilolar bilan bezash lozim. Chunki bozordagi raqobatga chiday oladigan matolar yaratish lozim. Aks holda kasodga uchraydilar. Ba'zilar mening naqshlarimdan nusxa ko'chirishga harakat qildilar, lekin muvaffaq bo'lishmadi, o'xshatish olmadi. Tayyor tola bo'yoqqa solinadi. Bo'yoq tegish kerak bo'lmagan yerlar plastik bilan bog'lanadi. Ba'zi mijozlar o'z istaklariga muvofiq bo'yoq tanlab, maxsus buyurtma beradilar. Mat Tursun keyin o'sha buyurtmaga asosan maxsus mato yaratadi. Mat Tursun atlaslarini Xotan bozoridagi do'konida ham sotadi. Shuningdek, ushbu milliy madaniyat tarkibiy qismi bo'lgan matoning kelajagi haqida ham qayg'urmoqda. Muhimi shuki, biz qunt qilib atlasni tegishli shaklda risoladagidek qilib ishlamasak, matoning kelajagi yo'qoladi. Mat Tursun hozirda atlas to'qish uskunasidan ham foydalana boshlagan. Har kuni 350 metr atrofida atlas to'qishdalik. Kuniga bu kabi uskunadan 350 metrga yaqin atlas to'qib chiqarish imkoni bor. Lekin qo'lda kuniga bor yo'g'i 10 metr atlas to'qish mumkin. Bu uskuna yog'ochdan yasalgan 17 yoshimdan beri atlasni shu uskunada to'qib kelaman. Ammo qo'lda to'qilgan atlasning jozibasi va qolaversa, bahosi ham anchayin yuqoridir.